Siz o'zingizchi o'quvchi pozitsiyasida misiz hali ham? Albatta, o'zim doimo o'qishni yaxshi ko'raman. Doimo o'qishni yaxshi ko'raman. Har kuni, har bitta insonga qo'limdan kelgancha bilim beraman, hamda har bitta insondan nimadir o'rganishga harakat qilaman. Xo'sh, tarmoqli marketingda ham o'zidan keyin odam olib kelish bora. Nimaga aynan shunaqa buni nima uchun tarmoqli marketingda o'zidan keyin odam olib kelish kerak? Tarmoqli marketingda o'zidan keyin odam olib kelishdi, hamma har xil tushunadi. Bu yerda ham bilimsizlik sal yetishmaydi. Sababi odam olib kelish majburiyati yo'q tarmoqli marketingda. Ikki xil usulda ish faoliyatini olib borsa bo'ladi. O'zlari xaridor sifatida mahsulotdan foydalanishlari mumkin. Yo'q bo'lmasam, agar daromad qilish maqsadi bo'lsa, odam olib kelish majburiyati yo'q. Faqat tarmoqli marketingda asosi ustoz shogirdga qurilgan biznes. Odam olib kelishni o'rniga shogird chiqarish deb atasak bo'ladi. Agar tarmoqli marketingda daromad qilmoqchi bo'lsangiz, yaxshi shogirdlar tayyorlay olsangiz, ko'p shogirdlar chiqarsangiz, siz yaxshi daromadga erishasiz. Bu kasbni qanday o'rgansa bo'ladi va o'quv kurslari orqali yoki boshqa usullar orqalimi? Bir nechta o'quv qurollar bor tarmoqli marketingni o'rganish uchun, lekin ko'p emas. Instrumentlar, ya'ni kitoblar bor. Kitoblar bor. Demak, Don Feyla tarmoqli marketing ustozi hisoblanadi. Qo'l sochiqdagi 10 dars kitobi. Ustozim Saidmurod Davlatovda tarmoqli marketingdagi pul kitobini o'qib chiqishni tavsiya beraman. Tarmoqli marketingda asl mazmunini tushunib olishadi. Vizualizatsiyaga munosabatingiz bormi? Vizualizatsiya qilib turasizmi? Ha, albatta vizualizatsiya qilaman. Chunki vizualizatsiya insonni yaxshi g'oyalar, yaxshi kelajakni tasavvur qilishga yordam beradi. Siz o'zingiz hayotingizda ham sezgansiz-a buni albatta. Albatta, albatta. Yaxshi, yaxshi. Xo'sh, tarmoqli marketingda qancha pul topsa bo'ladi? Tarmoqli marketingda qancha pul xohlasangiz, shuncha pul topish mumkin. Faqat yana boya aytganimdek, bilim olish kerak, tajribaga ega bo'lish kerak, mehnat qilish kerak. Tarmoqli marketingda pul chegaralanmagan. Eng muhimi, tarmoqli marketing bilan an'anaviy biznesda farqini bilayotgan bo'lsangiz, an'anaviy biznesda pul tikiladi. Biznes rivoji uchun pul tikiladi. Pulingiz pul olib keladi. Tarmoqli marketingda vaqt tikiladi. Vaqtingizni atasiz tarmoqli marketingga. Tarmoqli marketingga qancha ko'p vaqtingizni ajratsangiz, to'g'ri ishlasangiz, to'g'ri bilim olsangiz, natijangiz yaxshi bo'ladi. Chegarasi yo'q, harakatga qarab demak bo'laveradi hammasi. O'zingizni hayotda erishgan yutuqlaringiz to'g'risida gapirib o'tsangiz. Mana hozir yuqorida oliygohlarni hammasini yuqori baholarga bitirganman, oliy ma'lumotli bo'lib, faqat 5 baholarga bitirganman dedingiz. Bundan tashqari ham hayotdagi yutuqlaringiz to'g'risidagina aytib o'tsangiz. Hayotda ko'p yutuqlarga erishganman. Moliyaviy yutuqlarni sanashni xohlamayman, ko'proq barakasi o'chadi. Ma'naviy bilimlarimni sanashni xohlayman, chunki tarmoqli marketingga kelib, juda ham ko'p ustozlardan bilim olganman. Juda ham ko'p ustozlardan bilim olishda davom etyapman. Bu bilimni hayot davomida ishlatsa bo'ladi. Moliyaviy yutug'imiz bugun bor, ertaga aniq emas. Ma'naviy boyligimizni bir umr ishlatishimiz mumkin. Bilimimizdan har kuni foydalansak bo'ladi. In Time taqdim etadi.